Hammaga salom do'stlar. Do'stlar, bugungi videorolikimizda sizlar bilan sarmoyasiz pul ishlashni ko'rib o'tamiz. Do'stlar, biz mana bu programmani Play Marketdan yuklab olamiz. Mana shu programma orqali sarmoyasiz qadam yurib, ya'ni sarmoyasiz piyoda yurib pul ishlab boramiz. Hozir mana programmaga kirib olamiz. Kirib olgan paytimiz qarang, bu joyda mana email pochta orqali ro'yxatdan o'tib olsak bo'ladi ekan. Bu joydan bironta email pochtangizni tanlab qoldirib, ro'yxatdan o'tib olasizlar. Do'stlar, mana kirib oldik. Ro'yxatdan ham o'tib olasizlar email pochta orqali. Ro'yxatdan o'tganimizdan so'ng qarang, bu joyda bizda misol uchun kunlik yurgan qadamlaringiz ko'rsatiladi. Hozirda men misol uchun hozir ro'yxatdan o'tib oldim. Hozir bu yerda yurganim yo'q. Mana bu joyda yurgan qadamlaringiz ko'rinadi. Bu qadamlarni misol uchun sizlar olsangiz ham bo'ladi. Ya'ni yig'ilgan qadamlarni qarang, bu joyda ya'ni tokenlarga almashtirib olsak bo'ladi. Buni qanday almashtirishni ham sizlarga birgalikda ko'rsataman. Misol uchun biz mana bu joydan market degan bo'limga kiramiz. Market degan bo'limga kiradigan bo'lsak, qarang, bu joyda mana Fastex degan joy bor. Mana shu joyda misol uchun biz qarang 380 ming qadam yuradigan bo'lsak, do'stlar, bizga misol uchun 1 FTN tokenni beradi ekan. Bu ya'ni 3.8 dollarda tashkil qiladi. Do'stlar, keyin ham yana bir narsa aytib o'tishim kerak. Sizlar misol uchun kirayotgan paytlaringiz promo kodga meni promo kodim kiritadigan bo'lsangiz, sizlarga sarmoyasiz 1000 qadam beriladi. Bu promo kodni ham men video tagida qoldiraman. Mana bu qadamni, ya'ni promo kodni kiritib qo'ysangiz, sizlarga qo'shimcha 1000 ta qadam beriladi. Keyin do'stlar, mana yig'ilgan misol uchun qadamlaringizni, misol uchun sizlar 380 ming qadam yuradigan bo'lsangiz, bu joyda mana order degan tugma bor. Order degan tugmani bosib, bemalol misol uchun mana bu joyga sizlar o'zingizning Fastex ID'ingizni kiritasiz hamda Fastexdan o'zingizning wallet hamyoningizni kiritib olib, order degan tugmani bosib, almashtirib olib, bemalol misol uchun sarmoyasiz, ya'ni 1 FTN ishlasangiz bo'ladi. 1 FTN hozir 4,5 dollar tashkil qiladi. Ya'ni sarmoyasiz 60 ming so'm pul degani. Bemalol ishlab borsak bo'ladi. Keyin bu joyda yana biznesmen bo'lim bor. Bu bo'lim bizga unchalik kerak emas. Mana referalni havolani ham qoldiraman. Bemalol kirib olsangiz bo'ladi. Mana bu bizda asosiy akkauntimiz bo'ladi. Do'stlar, endi hozir misol uchun biz mana bu piyoda yuramiz. Piyoda yurganimizdan so'ng bu joyda qadamlar ko'rinadi. Qadamlarni olasiz. Bu joyda mana claim degan tugmani bosib o'tkazib olasiz. O'tkazganingizdan so'ng market degan bo'limdan misol uchun 380 ming qadam yurgandan so'ng buni olsangiz bo'ladi. Qarang, endi bu misol uchun yig'ilgan, ya'ni tokenlarimizni qanday qilib Fastex birjasiga chiqarib olishni ham ko'rsatib o'taman. Bizga hozir endi nima desam bo'ladi? Play Marketdan Fastex birjasini yuklab olib, hozir ro'yxatdan hamda verifikatsiyadan ham o'tib olamiz. Do'stlar, mana kirdik. Kirgan paytimiz qarang. Mana Fastex deb yozamiz. Mana bizga birinchisi kelib chiqadi. Ko'rishingiz mumkin bo'ladi. Mana bu Fastex birjasini biz hozir ro'yxatdan va verifikatsiyadan o'tib olishimiz kerak. Do'stlar, hozir mana kirib olamiz. Hozir mana shu birjadan ham ro'yxatdan hamda verifikatsiyadan o'tib olish jarayonini ko'rsataman. Mana hozir biz Fastexga kirib olyapmiz. Bu joyda mana Nev Wallet deganni bosamiz. Hamda bu joyga biz o'zimiz email pochtamizni hamda parolni yozib ro'yxatdan o'tib olamiz. Hozir mana registr degan tugmani bosamiz. Hozir bizda internet mavjud emas deyapti, ya'ni VPN orqali kiramiz hozir. Do'stlar, mana hozir VPN orqali kirib oldik. Sizlar ham mana shu, ya'ni Fastexga kirayotgan paytda VPN orqali kirishni tavsiya beraman. Do'stlar, mana kirdik. Kirgan paytimiz hozir mana ro'yxatdan ham o'tib oldik. Bu yerda mana bizga ma'lumotlar ko'rsatilyapti. Endi do'stlar, mana shu joydan biz wallet degan bo'limga o'tamiz va hozir sizlar bilan mana shundan verifikatsiyadan o'tish jarayonini ko'rsataman. Qarang, verifikatsiyadan o'tishimiz uchun biz hozir asosiy nuqtaga bosamiz. Qarang, mana bizda hozir verifikatsiyadan o'tilmagan. Keling, hozir sizlar bilan birgalikda verifikatsiyadan o'tib olamiz. Verifikatsiyadan o'tish uchun mana ustiga bir marta bosamiz va mana bu joydan identifikatsiya now degan tugmani bosib, hozir verifikatsiyadan o'tib olamiz do'stlar, birgalikda sizlar bilan. Qarang, verifikatsiyadan o'tish uchun bizga mana bu turli xil savollardan o'tishimiz kerak, hamda telefon raqamini tasdiqlashimiz kerak, hamda pasportimizni skaner qilishimiz kerak va hamda yuzimizni skaner qilib olishimiz kerak bo'ladi. Bu yerda content degan tugmani bosamiz va do'stlar, bu joyda misol uchun biz o'zimiz davlatimizni tanlab qoldiramiz. Mana bu joyda hozir O'zbekiston deb tanlab qoldirasiz. Hozir
mana O'zbekiston, ya'ni o'zbekchalik bo'lishi kerak ekan. Mana O'zbekiston deb tanlab qoldirasiz. Hamda pasport. Do'stlar, endi hozir mana bu joydan biz o'zimizni pasportimizni skaner qilib olishimiz kerak bo'ladi. Hozir pasport ustiga bir marta bosib skaner qilib olamiz. Do'stlar, mana ko'rishingiz mumkin bo'ladi. Sizlar bilan birgalikda verifikatsiyadan ham o'tib oldim. Sizlar ham xuddi shunaqa tartibda verifikatsiyadan bemalol o'tsangiz bo'ladi. Endi qarang, verifikatsiyadan o'tib bo'lganimizdan so'ng hozir biz asosiy bo'limga qaytamiz va bu joydan biz Fastex tokenini olishimiz kerak bo'ladi. Buning uchun do'stlar bo'ldi, qarang. Asosiy valid bo'limiga o'tamiz hamda mana bu joydan qidiruv turuv joyiga FTN deb qidiramiz. Va FTN deb qidiradigan bo'lsa, mana bizda FTN, ya'ni Fast token bor. Ustiga bir marta bosamiz. Bosganimizdan so'ng qarang, deposit degan tugmani bosamiz. Qarang, bu joyda mana bizga mana bu BXRS degani kerak bo'ladi. Ustiga bir marta bosamiz va hozir bizga mana bizda FTN adresimizni berdi. Buni nusxalab olamiz do'stlar, nusxalab olamiz. Nusxalab olgandan so'ng buni misol uchun biz UTLX programmasiga kiritishimiz kerak bo'ladi. Buni nusxalab oldik. Endi keyingi navbatda bizga qiladigan ishimiz bor do'stlar. Bu joyda biz mana bu asosiy joydan ID raqamimiz ham kerak bo'ladi. Qarang, mana ID raqamini ham nusxalab oldim. Bu ham bizga pul yetishimiz uchun kerak bo'ladi. Hozir endi UTLX programmasiga kiramiz. Do'stlar, qarang, mana kirdik. Bu programmaga kirgan paytimiz, qarang, agar sizlar VPN bilan kiradigan bo'lsangiz, bu programmada ishlamay qoladi. Shuning uchun endi hozir VPN ni o'chirib qayta kiramiz bu programmaga. Lekin Fastex birjasiga kirgan paytingiz VPN bilan kirasiz. Bunda esa VPN siz. Do'stlar, mana kirdim. Market bo'limiga o'tamiz. Mana ustiga bir marta bosamiz. Orderda bosamiz. Qarang, mana bu joyga biz o'zimizni ID'miz, ya'ni nusxalab olganman, mana 979 hamda mana bu joyga Fastexdagi boyagi adresimizni kiritamiz. Do'stlar, mana kiritib oldim. Adresni ham kiritdim. Endi order degan tugmani bosib, misol uchun bemalol pullarimizni chiqarib olsak bo'ladi. Bu pullarimizni chiqarishimiz uchun biz 380 ming qadam yurishimiz kerak. Sizlarda shu qadam bo'lgandan so'ng order degan tugmani bosib, bemalol misol uchun pullaringizni Fastex birjasiga chiqarib olsangiz bo'ladi. Ko'ryapsiz, mana shu tartibda misol uchun ishlab borasizlar. Hozirda menda qadam yo'qligi sababli hozir men pul chiqara olmayman. Lekin misol uchun kunlik yurib, qadam ishlab borib, yig'ilgan pullarni xuddi shunaqa tartibda chiqarib olsangiz bo'ladi. Albatta do'stlar, sizlar bilan mana shu birjadan pul yetishda ham video obzor qilib ko'rsatib o'taman. Do'stlar, Telegram ham YouTube kanaliga a'zo bo'lib qo'yishni unutmang. Hammaga omad.